bo'ladigan ayting. 58 yilga berasiz. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz 68 ga bermadingiz. 7200 so'rayapsiz. 7000 bersa. 6000, 7000 bersa, 2 oyga beraveramiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Kraska toza avtomat korobka Gentra'miz 2018 28000 yurgan. Holati yaxshi holatda Nexia 3'imiz. 15 gün, 20 gün bo'lsa beraveramiz. 1 oygacha. 1 oygacha mana ozmoz yetmasa egizak Hasan Husan Damazlarimiz Andijon mashina bozoridan sotiladi. Yil 2020-yil Damaz 1'imiz. Yili 97-yilda ishlab chiqarilgan. To'rda tepasiga, to'rga ozmoz qo'shilsa berishadi, pul zarur deyshyapti. 5.5 dan tushamiz ekan mana 5000 pastiga. Navbatdagi best Matizimiz yil 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Anchadan beri mana sariq Matiz so'ragan akalarimiz bor edi. Mana Andijon mashina bozoridan sariq Matizimiz yili 2009-yil. Assalomu alaykum Vodiy Media kanalining hurmatli obunachilari, muhtaram do'stlar. Bugun 7-fevral sanasi haftaning juma kuni, muborak juma ayyomi barchangizga qutlug' bo'lsin deya Andijon mashina bozoridan tayyorlagan videorolikimizning birinchi qismini e'tiboringizga havola qilamiz. Andijon mashina bozoridagi videorolikimiz ikki qismdan iborat bo'ladi. Ikkinchi qismini, ya'ni pul toparlar seriyasini ertaga haftaning shanba kuni e'tiboringizga havola qilamiz. Yana bir narsani alohida eslatib o'tmoqchiman. Bizning Telegramda ham kanalimiz bor, Vodiy Media kanali. Albatta ekrandagi ushbu kanalga kirib, o'sha videolarni fotosurat tarzida, avtomashinalarni fotosurat tarzida ma'lumotlari bilan joylaymiz. O'tib ko'rishingiz mumkin albatta. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Bizni kuzatib borayotgan va qo'llab-quvvatlayotgan barcha obunachilarimizga kattadan-katta rahmat aytib qolamiz. Albatta, videorolikimizga like bosing va kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, kanalni do'stlaringizga podelitsiya qilishni unutmaysiz. Do'stlar, uzoq kutmagan holda Andijon mashina bozoridagi videorolikimizning birinchi qismini boshlaymiz. Sizni yoki ota-onangizni tanadagi yoki mushaklardagi oyoqdagi og'riqlar qiynaydimi? Va bu og'riqlardan xalos bo'lmoqchimisiz? Maxsus mana bunday yoki mana bunday mahsulotlarni sotib oling. Va buyurtma bering yoki bir necha oyda soch soqol chiqarib semirib ozmoqchimisiz? Har bir mahsulotimizga 100% kafolat beramiz. Beksavdo.ru'dan hoziroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. Biz musulmonmiz, halol ishlaymiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz kraskasi toza, pozitsiya 2mi? Pozitsiya 2, 2015 kraska toza. Hop, energiya akkumulyator, gazlar qo'yilgan bo'lsa-da, mana ABS gidravlika, konditsioner, rasxod yo'q mashinamiz xullas. 4-yil vaqtimiz bor ekan, sariq TTS nomer, 2500 kamroq ajalar. Oldinda qancha puliz bo'lsa kelisha olamiz deyapti. Oldinda qancha puliz bo'lsa? Sizga bo'ladi. Qolganini bu qadar bera olasiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Mashinani bozor turib egasiga yozib beradi. Salomlar. Hop, 2015 probegini ko'ramiz hozir. ...116.000 probeg bo'pti. 116.000 kilometr. Xo'p. Andijon shahar. Andijon shahar. Mana temir gazlari, zapaska, dankrat kuluchlari bor ekan. Kraskasi toza. Bu nech pul? Buni ana yangi mashinalarni berilyapti akalar. Tushib berasmi 6dan? 6dan tushib beraman. 6000 kam bora, yaqinroq qilib aytaveramiz-da, har doim telefon qilishadi. Qiziqqanlar. Bo'ladiganini ayting. 58 ga berasiz. 15 ga. Bo'ldi, gazlari bilan. Nomerni aytib qo'yamiz. 93lik 690-00-57. Dokumentlar o'z nomingizda. Beraveras generalni. Sog' bo'ling. Mundirda 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz kraskasi. Hop, mana shobur tarafda ikkala eshigimizda ozmoz kraskasi bor ekan, lekin shpagulovga tegmagan mashinaga.
Qur'oni o'ralgan. Radiozimga menga to'xtamay gapiryapti men bilan baravar. Birinchi pozitsiya. Koreyski motor. Teplitsa ham qilib qo'ygan. Akkumulyator yangi. Gazda qo'yilgan gidravlika. Zudlik bilan xabarlar yoki dino mashinalarga almashtiramiz. Telefon. 15 balldan. Alo, yaxshi holatda. Qolsa kelinglar, sevishni gazni so'rib o'tgan mahallada boshidan o'tgan. Zudlik bilan xabarlar. $288,000 bo'lib turadi. Mana orqa chiqqanlar. 2500 temir metallari bor, zapaskasi yo'q ekan. Zapaskaga qo'yib beramizmi? Qo'yib beramiz, ha? Nech pul so'rayapsiz bunga? 4.5 dan pastiga. 4.5 dan pastiga. 4.5 ga kelishamiz, ha? Hop, 4800 dan so'rashyapti. 4.5 ga kelishamiz. 2012 kraska ikkala eshikda yengil bor, shpakulovka tegmagan. Dokumentlar joyida. Andijon shahardagi mashina. Generalni ham beraveradi. 94lik 561 561 88880 8880 telegram bor. Sağ bo'ling. Mana to'g'ri atrofida gaplashamiz. 2012 ga 13 Sparkimiz kraskasi toza. Ruxsat oldik egalaridan. Spark so'ragan akalarimiz uchun mana Andijon mashina bozoridan. Pozitsiya necha aka? 1mi? Pozitsiya 1mi? 1 2 qilingan gazlari bor. Va bes konditsioner, mana enerji. Xo'p bo'ladi. Rasxod qilmaydi motorga. Hada o'ylari yaxshimi? Mana polik chuqurlari bor. Mana chuqurlar. 2012 ga 13 probegini ko'ramiz. 211 ming kilometr. Qalardan ko'rsatib beraylik. Piyoqda turdi deyilik. 7 xona. 7 xonadan iborat bo'lgan. Gazlar bor, zapaskasi bor. Nech pul ekan bu aka? 5200. 5000 dan tushib beramiz. Xo'p. 5000 kami bor mana 2012 ga 13 Sparkimiz. Birinchi pozitsiya gazlari bor. Nomerni aytavering, telefon nomerini. 90. 565 565 561 88880 telegram bormi? Bor. Sağ bo'ling. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Sparkimiz Andijon mashina bozoridan 2-chi pozitsiyada. Xo'p, kraskasi mana shu yerda ozgina petlov bor ekan. Hop, 2-chi pozitsiya. Abis gidravlika, konditsioner. Mana akkumulyator yangi. Mashina hozir kelib keldi. Mashina radiozimiz oldida ko'ringlar akalar. Mashinaga rasxod qilinmaydi. Hadavlari zo'r. 15 million so'mdan ikkalasi ham krediti bor. Mashina radiozimiz oldida ko'ringlar akalar. Hozir sizga hakam chiqib qoldi, siz doktor. Ayol kishi menga. $73,000 probeg bo'pti mana. Xo'p. Bu Sparkimiz benzinda yurgan. Z
Zapas ki mana balonda o'zi ekan. Diskasi yo'q ekan. Nech pul ekan bu aka? 6,5 ming beramiz. Yaqinroq. 6,5 ming, 64 ga beramiz. 64 ga beramiz, ha? 6,5 kami bor, mana 6400 ga kelishiladi. Undan pastga tushmaysizmi? Kelisha olamiz, naqd puliga qarab. Naqd puliga qarab. Naqd bo'lsa 6 ga berasizmi? Yo'q, 6 ga qo'shadi, ozmoz. Bo'ldi mana. 6,5 ming kami bor, 2017. 3-chi pozitsiya 73 ming urgan Spark. Nomerni aytaring aka. Yo'q, 93. Uchlik 690. 690 0057. 0057 qaytdiki mashina? Shahardagi. Andijon shahar. Dokumenti bexijolat. General degan bo'ladi. Bo'laveradi. Sog' bo'ling. Spark so'ragan akalarimiz uchun mana stalno rangda yili 2012-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya kraskasi toza. Sparkimiz. Hammani. Abis, konditsioner, gazdan qo'yilgan energiya akkumulyatori. Pasport qilmaydimi? Qani pasport yo'q. Bo'g'a. Mana balonlar yaxshi holatda. O'liklari bor, chexoloziniki radnoy. Xo'p, ushbu Sparkimizning probegi 162 ming. 162 ming yuribdi. 11 edi. Mana temir metan zapaskasi bor ekan. Aka nech pul ekan bu? 58. 55 pastda bitadimi? Kelishamiz. 5500 dan kam bora? Kam bora. Yaqinroqroq aytaveringiz, xabarlar telefon qilishatdi. Kelishamiz. Keling. Qimmat aytasiz. O'tib ketish bo'ladi keyingi videoga. Kelishamiz. 5500 dan kam bor. Bo'l, qaytdi mashina. Qo'rg'on tepaniga. Nomeringizni aytaring. 95. 93 706. 706 0903. 0903. Dokumentlar joyda. Hamma joyda. Telegram bormi? Yo'q, hamma yo'q. Bor, Telegramlar bor. Sog' bo'ling. Xo'p, navbatdagi Cobalt'imiz mana yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza 1-chi pozitsiya. Ana u radnoy hali ichmaydi. Xo'p, gazdan qo'yilgan. Akkumulyator holati yaxshi. Konditsioner? Konditsioner yo'q. Yo'q, bir, xo'p. Rasxot yo'q-a? Yo'q, rasxot yo'q. Qadovlar yaxshimi aka? Zo'r, hamma yo'q. Ballonlar ham Polik chexollari bor. Qancha yurdi aka? 272 ming yoz chiqib turibdi ana. 272. 272 ming yuribdi. Orqa ko'mda ketib qoldi. Ha, ko'zi ketib qoldi kalit. Gaz temir-a? Ochilmadi. Nech pul bo'ldi so'rayapsiz? 7200 300 beraman. Savdo qilishdimi? Qilmayapti. Nech pul qilishdi? 68. 68 ga bermadingiz. 7200 so'rayapsiz. 7000. 7000 dan pastga bitadimi o'zi? Yo'q. 7000 ga berasak. 7 ning o'ziga. Bo'lishi 7000 ekan mana. Radnoy olmayman. Bo'ldi. Nomerni aytavering. 93. Uchlik 213. 213 2080. 2080. Telegram bormi? Telegram yo'q, bu nomerda yo'q, boshqa. Ayting o'zi. Qo'ysan uchlik. Uchlik 414. 414 0782. 0782 mashina Telegram bor. Qayerdan so'zingiz? Paxtaobod. Paxtaobodda mashinasi, dokumentlar joyida. Ha, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, mana avtomat korobka Cobalt so'ragan akalarimiz bordi. Mana shu akalarimiz iltimosiga binoan mana Andijon mashina bozoridan avtomat korobka Cobalt topdik va egalaridan ruxsat olib,
sizlarga taqdim qilamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, kraska deyarli toza. Faqat mana shu ikkala eshigimizni mana shu o'rtasida ozmos petnosi bor ekan, qirilgan joyi bor ekan. Spekulyovkasi yo'q aka? Spekulyovkasi yo'q. Ozgina o'sha qirilganda sepilganda endi va. Ha, uni shilib olganmiz. Xo'p, 4-chi pozitsiya. Mana lyuks konditsioner. Mana abes. Xullas. Rasxot yo'q mashina. Yo'q. Hadovlari zo'r. Yurgani ham kam deyshti. Sidina bagravatirlar bor, sidina qiziydi. Mana avtomat korobka Cobalt so'raganlar uchun 4-chi pozitsiya 2015 97000 100000 bormabdi qani. 97000 yurgan. Orqasini ochib oldik. Tanak. Gaz uchmagan hali? Yo'q, gaz qo'ymagan. Hozir qo'yilmagan. Mana zapaska. Balon kuluch bor. Aka nechta pul so'rayapsiz bunga? 9000. 9000. Variant qilib berasizmi? Variant. 6-7000 bersa. 6000, 7000 bersa, 3 oyga berib o'ramiz. Bo'ldi mana. 3 oygacha berilaveradi. 6000, 7000 puli borga avtomat korobka Spark mana. Ko'rsatib qo'yamiz yana bir marta to'g'riroq. Aka telefon nomerini aytaverasiz. 93lik. 3lik 067 7127 dokument chetda bitadi. Ha, mana shu nomingizda. O'zi nomingizda, generalniyda? Yo'q, o'zimizda. Nomingizda. Amakimiz o'g'ri. Bo'ldi, bo'ldi. Nomlarida ekan. Mana shu yerda bitadi dokument. Ho, qanday ham bor? Radio uzuk orqasidamiz, kapti. Telegramlari bormi nomerda? Bor, bor. O'zlari qayerda? Anjon. Anjon shahardan-a? Bo'ldi, sog' bo'ling. Cobalt so'ragan akalarimiz uchun mana yana bitta Cobalt'imiz Andijon mashina bozoridan 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza, faqat orqa kapotni o'zi alishgan. Xo'p, mana akkumulyator gidravlika 2-chi pozitsiya Asia, konditsioner, gazlar qo'yilgan. Rasxot yo'g'a mashinaga, hadovlari tiniq. Zo'r deyshti. Mana balonlar holati yaxshi. Mana salom. Qancha yurdi aka? 170. 170 000. Mayli, yaxshi bo'lar. Mana. 170 000. To'ppa to'g'ri. Mana ochganman. Ha, u yoqdanmi? Bo'ldi. Mana temir nechtalik bu? 90. 90 talik temir metan. U mana zapaskalar bor. U ana. Pollari butun. Nech pul so'rayapsiz aka? 8 ozgina ekan bor. 7 ga berasizmi? Yo, 7 ga. 7 yarimni pastda bitadi. Chiroyli qiling. Beravering 7 yarimni pastda. 8 ozgina tushib bera olamiz aka. Xo'p, 7 yarimga qo'shsa kelishamiz, berishadi mana 8 mingdan kami bor. 2014 kraska toza, bitta kapot alishga, orqa kapot. Nomerni aytavering. 94. To'rlik 435 04. 435 04 42. 42 qaytdansiz? Payliq. Iz bos. Iz bosgandan xo'p bo'ladi. Telegram bor nomeringizda? Ha. Bor-a? Dokumentlar joyida. Ha. Sog' bo'ling. Gentra so'ragan akalarimiz iltimosiga binoan Andijon mashina bozoridan 2019-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza avtomat korobka Gentramiz. Birgalikda ko'ramiz.
gaz akkumulyator, gidravlika, luks konditsioner, gazlar qo'yilgan. Analiklari 2019 yangi Gentra mana. Chihollari bor. Qancha yil ekan bu endi? Aga probek qancha bo'ldi? 11000. 11000. Hop. 11000. Mana temir metal. Ko'rigini olib qo'ygan, ko'rigini. Bo'ldi. Hop, nechta so'rayapsiz aka? Ular. $14,500 naqd so'rashyapti. Kami bor, o'tib qiladi. Variant qilasizmi? Qancha puli borga? 10000 borga. 10000 puli borga 6 oyga. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha? 10000 puli borga mana 6 oyga variant qilib beriladi, 14,5 ga tushib beriladi. Nomerni aytaring aka. 99. 9lik 901 901 5100. 5100. Qayerdansiz? Paxtaobod. Paxtaobod. Telegramda bor-a nomerda? Yo'q, nomerda yo'q, boshqa nomerda bor. Ayting o'shani. 94lik. 4lik 103 103 5100. 5100. Mana shu nomerda Telegramimiz bor. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Qaytdiki mashina? Paxtaobod. Paxtaoboddiki, hop. Takrorlab o'tamiz. Sog' bo'ling. Nexia 3 so'raganlar uchun Nexia 3imiz Andijon mashina bozoridan yil 2018 kraska bitta shofirimizni eshigini tagida bor ekan, ozmos spekulovkasi bor. Mas pastida aka? Bo'l, va shu yerda ozgina kraska bor. Bunaqa udar qattiq emas ekan, yengil. Hop. Mana gazlar qo'yilgan, gidravlika, gaz akkumulyator, konditsioner bor. Bana ulan bana yakışık olandı. Kaç yurdu bu aga? Yurganı kaç aga? 22.000. 28.000. Bo'liklar bor, chiqol o'ziniki. Mana temir metal. Qo'rg'on devori o'ralgan. Zapaskalari bor. Sotilgan yoki yuvilgan mashinalarga bandar qilinadi. Puli nech pul ekan aka? 8000 beramiz. O'tib beramiz-a? 8000 dan ozmos tushib beramiz mana. 2018 28000 yurgan. Holati yaxshi holatda Nexia 3imiz. Nomerni aytaveraylik. Telefon nomeri. Aka o'tirsang bilasanmi, xolis aka? Telefon nomeri 93lik. 3lik 910-3550. 910-3550 Telegram bor-a? Bor. Mana shu nomerda bor. Dokumentlari joyida. Beraveramiz nomiga ham generalni ham. Sog' bo'ling. Qaytdiki mashina? Andijon shahar. Shaharnik. Mana hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan yana bitta Damazimiz. Yil 2017-yilda ishlab chiqarilgan, buni ham kraskasi toza. Toza. Mana akamiz havo sovuq bo'lishiga qaramasdan mana balonlar chiroyli qilib mehnat qilyapti. Bo'ldi mana. Qotgan pulni halollab olyapti deng. Hop, qada bo'la yaxshimi aka? Yangi go'zal. Qada bo'y bormikin deb o'radi buni 1000 yo'q. Ayshan oni. Bo'ldi. Yurgani ham juda ham kam ekan, 10 ming oshiq yurgan ekan. Hozir ko'ramiz anig'ini. 2017 kraska toza, poliklari bor, chixoli o'ziniki. Mana probek 16000 qadrdonlar. Hurmat balonlari deng, charm ho. Yumshoq balonlar. Charm ho. Mana. 16000.
temir metalları var. Hop. 2017 kraska toza probeg 16000 yurgan, haydovchilar yaxshi, 4 ta balon yangi. Buni necha pulga beramiz, aka? 7 dancha tushib beramiz. 7 dan tushamiz, a? Ozgina. Chut-chut. Variant qilib berasizmi? Yo'q. 15 kun, 20 kun bo'lsa beraveraman. 1 oygacha. Ha. 1 oygacha mana ozmoz yetmasa berilaveradi ajdaniyaga. Nomerni aytib qo'ylik, aka. 90 543 16 65. Mana mana shu ikkala damazimiz. Telegramda bor mana. Mana shu akamizga qarashli. Telefon qila olasizlar, chiroyli qilib bir oyga variant qilib berishaveradi. Mashina shahardagi dokumentlari joyida. Damaz so'ragan obunachilarimizni iltimosiga binoan Andijon mashina bozoridan Damazimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza oppoq svetda. Aka, muz korobkalar jimmi? O'ta tiniq. O'ta tiniq. Xadavoylar. Zo'r. Zo'r. 2016. Mana qadrdonlar. $61,000 probek. Polik qilingan chexollari o'ziniki. Uning yuqoriga mana kojda tortilgan. Kojingiz. Temir maylonlari bor. Aka, necha pul so'rayapsiz bunga? 66. Bo'ladigani. Ha, bo'ladi. 7000 kam bor dema dedingiz-a? Yo'q, bo'ladi. Bo'ladigani 6600 ga mana berib yuborishadi. 61000 yurgan 2016 toza damazimiz. Nomerni aytoring, aka. 90lik. 543. 1665. 1665. Qaytdiki mashina? Shahardagi mahalla. Bo'ldi. Andijon shahardagi. Dokumentlar joyida. Bo'ldi. Telegram bo'lim nomeringizda? Bor. Bor, sog' bo'ling. Andijon mashina bozoridan Damazlarimiz davom etadi qadrdonlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qaytdagi? Relsdagidagi. Xo'p, ko'rsatib qo'yamiz-a. Stopga qilib kraska qaytdagi. Mana shu yerda xolosa kraska. Tumon tepasi mana. Bo'ldi, bo'ldi mana. Mana shu yerda kraska shpakulovka bormi? Yo'q, shpakulovka. Shpakulovkasi yo'q. Bo'ldi. Balonlar o'rtacha holatda mana. Yetib kelib qopti, ozmas. Probegimiz 366000. 366000 probeg. Mana audio sistema ishlayapti. Hop, chexollari bor, poligi bor. Mana orqa salon. Qada bo'la yaxshi, ha? Muz korobkada ozmami? Muzda 90 bilan 100 orasida bor. Nech pul so'rayapsiz? 5800 kam bor. 5800 kam bor. 5 tepasiga berasizmi? 5 tepa. Naqqa? Naqqa 5 tepasiga bitadimi? Nech atroflarda? 5 tepasiga. 5 ga qo'ysa berasiz? 5 ga qo'ysa berasiz. 5000 ga beravering. Bitira sanasi. Klassikasi bo'ladi. Sakachukasi bo'ldi. Bo'ldi. Ha, mana 5000 ga ozmas qo'shilsa, mana ko'ngildan chiqarib berilsa, beraversa bo'ldi. Qaytdiki mashinaga? Bulovoshnik. Bulovoshnik. Telefon nomerini aytavering. 99lik. 9lik. 443. 443. 46 20. 46 27. 27. Telegram bormi? Bor, aka. Bor, dokumentlar joyida. Joyida, hammasi. Bo'ldi, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, mana yangi Damazlardan chiqarib turing degan akalarimiz talabiga binoan Andijon mashina bozoridan mana shuni ko'rib turgan. Mayli, mayli, mayli. 60Q 917 PA hamda 918 PA raqamli egizak Hasan Husan Damazlarimiz Andijon mashina bozoridan sotiladi. Yil 2020-yil. Hop. Gaz qo'yilganmi, aka? Yo'q. Gaz tushmagan hali.
Yani kecha salondan chiqibdi. 5-fevralda salondan chiqqan ekan. O'tgan kuni. Bu 70 km yuribdi bu mana. 100 km ham yurmabdi. Qoyil. Mana yangi Damas olaman degan akalarimiz. Yangisini olamadim niyat qilgan akalarimiz uchun. Mana kalbaylar ham yo'q komplekt kitobchalari. Yangisi baribir yangida o'rtoqlar. Mana shu ikkala Damasimiz 2020-yil 5-fevralda olib chiqib salondan. Hop bunisi 70 km yuribdi. Hozir buni pravelini ko'ramiz. Bu ham 70 km yuribdi. Qoyilay, yurgani ham bir xil. Juda ham zo'r. Nech pul ekan bular endi? 8 ming dan tushib beramiz. Variant qilamizmi? 6 ming bersin. Faqat naqdda. Xo'p bo'ladi mana. Raqamlar olingan mana 917 hamda 918 aka uka Damaslar. Hasan Husan boy. Hasan Husan boylar. Xo'p, telefon nomerini aytib beringmi unga? Telefon. Hoj aka, telefon raqamingiz? 93. 93lik 429 2608. Telegram bor-a? Yo'q, bunga yo'q. Bunga qaysinga bor? Dilanga bor. Aytib o'ring. Mashqol olsa. Ha, bo'ldi. Endi Telegramdan yozib olish mumkin-da Rossiyadan. İnternet orqali 91 91lik 617 26 28 dokumentlarda tiniq. Sog' bo'ling. Albatta. Damas 1 so'ragan akalarimiz iltimosiga binoan Andijon mashina bozoridan Damas 1imiz yili 97-yilda ishlab chiqarilgan. Mos korobka qanaqa tog'a? Mos yaxshi, korobka. Korobkaning ishi bor-a? Yo'q. Hop, tinig'andi bo'lmaydi-a. Motorga rasot qilmaydimi? Poliklari bor. Chexol kojinli qilingan. Menimcha o'ziniki bo'lsa kerak bu. Yili 97 mana magnitofonlari bor ekan. Temir metallari bor, balonlar yaxshi holatda. Qadavoylar yaxshimi? Qadavoy? Yo'q, zo'rmagan qadavoy nima emas. Bo'ldi. Ozmoz ishi bor ekan-a. Nech pul so'rayapsiz menga? Bu yaqinroq bo'ladigan aytsangiz, 3000 so'rayman. Tushib berasiz. Jinni tushib beraman, yaxshi olaman degan odam bo'lsa. Bo'ldi, 3000dan kam bor, tushib beriladi. Jinni ekan. Qaytdiki mashina? Yuzdik, oltin ko'ldagi. Oltin ko'ldagi. Nomeringizni aytavering. Telefon nomerimi? 91lik 612 91 02. Telegram bormi? Yo'q. Oddiy. Xo'p, aloqaga chiqamiz aka faqat hurmatli do'stlar. Oltin ko'ldi mashinasi mana 3000 ham tushib beriladi. Ozmoz ishi bor. Juda ko'p rasvot qilmaydi-a? Yo'q. Xo'p. Ko'zi bujur. Dokumentlar joyida. Suyak butun asosan. Suyak butun. Kraska polni asujit bo'lgan. Ha. Bo'ldi. Mana mana shu ekrandagi aloqa telefonlariga qo'ng'iroq qilib, egalari bilan bog'ladim. Mana yana narxini kelishaverasizlar, qadirdonlar. Hurmatli qadirdon do'stlar, mana Andijon mashina bozoridan navbatdagi Damasimiz yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan, tomdan pastda 40% ga yaqin kraskasi bor ekan. Shpakulovkasi bor-a? Ancha-muncha bor. Xo'p. Shpakulovkasi bor. Udarini qattiq emasmi aka? Strashning udarini. Xo'p, strashning udari emas. Balonlar yaxshi holatda. Qadavoylar yaxshimi aka? Qadavoy, korobka, mos, motor yo'q. Qadavoy, korobka, motor, mos rasvot qilmaydi. Yo'q, javobsiz yo'q. Bo'ldi mana. Poliklari bor, chexol ham bor, ha? Polik chexol qilingan. Probega 190 ming. 2013 190 ming yurgan.
temir metallari bor. Nech pul so'rayapsiz aka? Puli? 5400. 5 pasga berasizmi? Naqqa kelishamiz. 5 million tushib berasa? Ha, 5 million tushib beramiz. Xo'p, mana 3 million borgan bera olamiz. 3000 puli borgan bera olamiz. 5-6 oyga bera olamiz variant. 5-6 oyga 3000 puli borgan mana 2013 Damazimiz. Andijon mashina bozoridan. Naqqa tushib beramiz? Variantga ham shu narxmi, bitta narxmi, ajdani ham, nasiyaga? Yo'q, yo'q. Kelishamiz. Kelishamiz-a uni. Xo'p bo'ladi, tushunarli mana. Kelishilgan holda mana variantga ham 6 oygacha berishaveradi. 5400 kam bor deyshti. Naqqa 5 million tushib berishadi. 5000 kam bor. Telefon nomerini aytavering. 632-93. 93lik 632. 15-15. 2 ta 15. Lekin menda joydami? Joyda, hamma joyda. Telegram bor nomeringizda? Bor. Bu qaytdi kim mashina? Shahrixon. Shahrixon tumaniniki. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Damas 1 so'ragan akalarimiz iltimoski binoan Andijon mashina bozoridan Damas 1. Hop. Oynadan pastida kraskalari bor, eshiklarda ozmoz. Udari yo'qmi qattiq? Yo'q, udari yo'q. Shpakulovka? Yo'q, shpakulovkasi yo'q. Hop, yengil sepilgan. Qadovlar yaxshimi aka? Yili 97. Mana. Banonlar mana. Hamma ko'rdi. Tizilik 6000 ko'rsatyapti probek. Bu ikkinchi kuni bo'lsa kerak menimcha. So'raymiz hozir yana aniqlik kiritamiz. Qani aka? Temir metallari bor. Mana Damas bir Andijon mashina bozoridan oynakdan pastida kraskalari bor. Aka probek o'zinikimi? Yo, bir kurak almashganmi? Yo'q, o'ziniki 656 ming yurgan. Nechpul so'rayapsiz? 3000 kam bor. 3000 ga o'tib berasiz. Hop. Kelishiladi, 2000 bersa bir kurakga bera olasizmi qolganini? Yo'q. Faqat naqqa bo'ldi. Nomeringizni aytavering. 611-91lik. 91lik 611 73-91. 73-91 qaytdi kim mashinaga? Andijonnik. Andijon shahardagi. Dokumentlar joyida. Joyida. Telegram bor nomeringizda? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Mana shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar. 3000 dan tushib beriladi mana Damas 1 656 ming yurgan sizlar uchun. Damas 1 so'raganlar uchun 2000-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1imiz kraskasi bitta detalda kriloda pitnosi bor ekan. Unaqa udari yo'q. Shpakulovkasi yo'q. Mana balonlar. Aka hadavoylari yaxshimi? Rasxod qilmaydi. Motor moskarovka. Ozmoz bora nechidan keyin bor? 50-60 50-60 dan keyin mosta bormi? Mosta ozgina oz bor ekan 50-60 dan keyin. Damazlarga tekkan kasallik bu. 231 ming. Probek ham o'ziniki, 2000-yil 231 ming yurgan. Qadavoylari yaxshi. Temir metallari bor. Nechta so'rayapsiz bunga aka? 3.5 ga. Uch tupasida gaplashaveramizmi naqqa? Uchga qo'ysa beramiz-a, ozmoz. Xo'p, mana. 3500 kam bor dedik-a. 3000 ga qo'shilsa beramiz, uch tupasiga bitmas ekan. Dokumentlar joyida aka? Hamma yo'q joyida. Qaytdi-ki mashina? Paxtaobod. Xo'p, bo'ladi. Nomeringizni aytavering. 3lik 690 09:55. Telegram bormi? Yo'q. Telegram yo'q. Hop, aloqaga chiqamiz degan faqat Paxtaobodning mashinasi. Sog' bo'ling. Nexia 2 so'raganlar uchun Andijon mashina bozoridan yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan kraska mana shu bitta 10 kriloda. Shpakulovka bormi aka? Yo'q, ha? Yengil sepilgan ekan. Xo'p bo'ladi. Sons gibrid, mana akkumulyator, gidravlika. Bez konditsioner gazlari bor. Rasxod qilmaydimi motorga?
Motor garaj sot yo'qmi? Xo'p, yo'q. Polik chexollari bor. Probegimiz 395 000. Xo'p. Bo'ldi ana. Temir metan. Zapaskasi bor, mana pollari. Nech pul so'rayapsiz aka? 5 dan tushasizmi? 5.5. Naq bo'lsa 5 dan pastiga kelishamiz. 5.5 dan tushamiz aka, mana 5000 pastiga. Yo'q deyapti. Yili 14 bitta detalda krilloda kraskasi bor xolos. Nomerni aytavering. 94lik. To'rlik. 109. 109. 0680. 06 80. 80. Telegram bormi? Ha. Dokumentlar joyda. Qaytdiki mashina. Oltin ko'ldik. Sog' bo'ling. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi orqa tarafda 10%cha bor ekan. Kapotdami, krillodami? Kapotda 10% xolos, 2009 mana. 1.6 motor. Akkumulyator, gidravlika, bez konditsioner, gazlari bor. Motorga rasxod qilmaydimi? Yo'q, yo'q, rasxod. Qadovlari qanaqa? Qadovlari o'rta. O'rtacha, bir ko'rsatib oladi. Hop, balonlar holati mana yaxshi. Kuzda qo'yilgan. Kuzda qo'yishibdi balonni. Qadovida ozgina ishi bor-a? Ko'rsatib olishadi. Qadovida ozgina ishi bor, mana Soda qilishdimi? Qancha yurdi bu? 400 ming. 400 ming yuribdi. Nech pul qilishdi? 4.5 ming qilishdi. 4.5 ming qilishdi. O'zi nech pul so'rayapsiz? 5 ming deyapti, skami bor jinde. Hop. 4.5 ga qo'ssa bera olsa, temir metan bo'ldi. Zapaskalari bor ekan. Zapaska kuluch, damkira. 5 ming narx so'ralyapti. 4600 ga berasizmi naqqa? Kelishamiz. 5000 kam bor, mana 4.5 ga berilmadi. Mana shu kapotda o'zida 10% kraskasi bor ekan. 2009 400 ming yurgan. Nomerni aytavering. 90. 90lik. 258. 258. 70.9. 09. Qaytdiki mashina? Bog'shamol. Bog'shamolniki. Dokumentlar joyda? Joyda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bozoringiz bo'lsin. Navbatdagi best Matizimiz yili 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi ikkita orqa krilo hamda bitta oldi krilo, uchala kriloda bor. Shpakulovkasi bormi aka? Xo'p. Aniq ma'lumot yo'q. To'rttalik. Rasxod qilinmaydi. Gazlari bor. Xo'p, bez konditsioner, gidravlika, sezon akkumulyator. Rasxod qilmaydi motorga? Yo'q. Xo'p. Ada ular yaxshimi aka? Hop, chexola o'ziniki radnoy. Poliklari bor. Kimi 9214000. Hop, mana audio sistema. Mana shaffof temir metanimiz 2019 gaz bo'lim. Zapaskalari bor. Nech pul so'rayapsiz? Qancha? 38. Kam bor? 4.5 pastiga bitami? 4.5 pastiga? 4.5 ga bermaysizmi? Naq bo'lsin. Kelishamiz-a. 3800 kam bor mana. 4.5 atrofida kelishiladi. Aka nomerni aytib ko'rak, telefon nomerini. 9lik. 890 11 37 51 34. Telegram bor-a? Dokumentlar joyida. Qayerdan? Mashhaddan. Nomingiz Andijon shahardan. Sog' bo'ling.
Mana hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan navbatdagi Matizimiz. Yil 2008 tog'a 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi bitta mana bu 10 kriloda. Keyin mana bu shartli orqa kriloda. Yana tarafiga orqa eshik hamda orqa kriloga mana birga ozgina o'tgan ekan. Xo'p, bo'ldi. Suyay butun mashinani. Kaltaga qattiq emasmi? Yo'q, oldi temaga. Xo'p. Kapotni. Mana. Konditsioner, gidravlika, lyuks konditsioner, gazlari bor mana. Atlant akkumulyator. Rasxod qilmaydimi tog'a motorga? Hozir rasxod qilmaydi. Rasxod qilmaydi. Hadovlar qanaqa? Hadov qilingan. Hadov qilingan. Balonlar mana yangi ekan. Xo'p, bo'lik chexollari bor. Probegi 273 000. Ancha radio uzildigan amaka Cobalt deyishni bilmaydi. Kubik. Ochilmaydimi? Kalsin. Xo'p, kalsin bo'lgan. Balon qanaqa? Zapas balon bor. Ha, nima? Metan, temirmi? Temir balon. Temir. Kapr olmasa? Kapr olmadi, yo'qib ketdi umuman. Bo'ldi, temir metan zapaskasi bor. Bor zapaskasi. Nechta so'rayapsiz? Yaqinroq qilib aytaverasiz. Xaridorlar bor. 3300. Uchtasi bitami? Yo'q, tebasi. Hop, naq 3000 ga berasizmi? Yo'q, yo'q. Naq 3000 ga bermaysizmi naqqa? Qattiqligimi naqqa 300 dollar. Yo'q. Zavas ko'k kelaskan. Endi bu ozgina joyda bor xolos. Endi oldi butun. Oldi yemagan mashina. Xo'p bo'ladi mana. Yana kelishib beradi, telefon qilib ko'rsin ha. Nomerni aytavering opa. 97lik 273 77 65. Kechirim, undan keyin telefon qilishmasa kerak ya o'zlari. Bo'ldi mana. Undan keyin iltimos qilishyapti, qo'ng'iroq qilishmasin deb, hurmatli obunachilar. Qayerniki mashina qatnas? Oltinko'l rayonidagi. Oltinko'l tumanidagi. Sog' bo'ling. Dokumentlar joyida? Ha, hujjatlar. Bo'ldi, bexijolat. Bozoringiz bo'lsin. Rahmat. Qadirdonlar, kraskasi toza Matiz so'ragan akalarimiz iltimosiga binoan 2009-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza Matizimiz birgalikda ko'ramiz, egalaridan ruxsat oldik. Xo'p mana. 3-talik motor. Bez gidravlika, bez konditsioner. Mana Atlanta akkumulyator. Gazlar qo'yilgan. Zapravkamiz bu yoqda, oldida. Balonlar o'rta holatda. Aka, hadovlarimiz yaxshimi? Ha, aka, motor hadovi zo'r. Motor hadovi rasxod qilmaydi? Yo, yo, yo. Qancha yuribdi? 340 000. 339 000. 931. 340 000 bor qoldi. Hayot ber. Orqasini ko'rsatib bering aka. Bo'lsa, sizga to'liq ma'lumot beramiz. Kalitdan orqaga kapot. Mo'g'ro. Mikrokredit bankdan. Qanaqa tushunmagan muammolar bo'lsa, savolingizga javob beradi. Mana vizitkalaringiz ham bor aka. O'zimizda Andijon shahar, eski shahar hududi. Mana. Temir metan. Zapaskasini qilib beramizmi? Mo'g'ro mikrokredit bank. Qabir o'ramiz, ha? Mo'g'ro, bigira kredit bankdan vakillar kelgan. Mana hozir radiozimizga yozib turishdi. To'liq ma'lumot berildi. Tushuntirib beradi. Qancha, necha pulga, necha pul oladi? Hammasini tushuntirib beradi. Aka, necha pul so'raysiz bunga? 3700 kam bor. O'tib berasiz 3700 dan, nomerni aytavering. 91 160 09 09. Ikkita 09 qaytdiki mashina? Shahardek. Andijon shahar. Dokumentlar joyida. Telegram bor-a nomeringizda? Bor, bor. Sog' bo'ling. Best Matiz so'ragan obunachilarimiz bor-da, 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska bitta o'ng taraf, oldi eshigini yarimida kraska bor ekan. Shpakulovkasi bormi ekan? Ha, bor shpakulovka. Shpakulovka bor. Xo'p, mana 4 talik motor, gidravlika, bez konditsioner, energiya akkumulyator, gazlar qo'yilgan. Rasxod qilmaydimi aka motorga? Yo'q, motorni rasxod qilmaydi, zo'r motor. Hadovlar qanaqa?
Hada ular yaxshimi? Xo'p. Mana eshigimiz. Poliklari bor, chexoli mana o'ziniki. Radnoy. Radio Zamanı'nda payını. Aka bu nech pul ekan? Puli. 2500 chekami bor. 3 ga beramiz, 3 tepasiga bitami? Yo'q, 3 tepasida. Hop, 3 ga qo'sib beramiz-a? Yo'q. 30 ga beraman, aka. 33. Hop bo'ladi. Dokumentlar joyida. O'zimning nomimda jinday variant ham qilib bera olaman 5-6 oyga. Qancha puli bor? Kelishamiz. 2000 puli bo'lsa variantga bera olaman. 2000 puli bo'lsa 6 ga bera olasiz. Bera olaman. Qolganini. Bo'ldi. Pulini kelishamiz, o'sha pulni ham. Bo'ldi. Pulini kelishiladi mana. $2000 puli borga best Matiz narxi kelishilgan holatda. Nomerni aytavering aka. Telefon nomer. 99li. Hop. 307. Hop. 1037. Telegram bormi? Bor. Bo'ldi. Mashina qaytdiki? Andijon shahar. Shahar. Sog' bo'ling. Anchadan beri mana sariq Matiz so'ragan akalarimiz bor edi. Mana Andijon mashina bozoridan sariq Matizimiz yili 2009-yil. Mahadoy. Hamma yo'g'i 100 so'm chiqimi yo'q. Bo'ldi. Umarasi o'tqimaydi. Umarasi. Litsenziyalari ham bor. Yo'g'ini qilib olganman, litsenziyalari ham. Bo'ldi. Kraskasi o'ziniki. I yopib qo'yibsiz-ku. Xo'p, mana balonlar ko'rsatib turamiz. Balonlar yangi. Mana. 4 ta balon yangi. Hadavoy qilingan. Hop mana. 3 tonlik motor. Hop, konditsioner, gidravlika. Gazlar qo'yilgan. Rasvod qilmaydi bu mana. Ko'rsatamiz. Shunda olib minadigan odam kerak ekan. 259 ming probek. Mana telefon nomerlariga yozib qo'yishdi. Lexan Velo. Mana qani. Nikella. Xo'p, poliklari bor, chexol qilingan mana orqalari. Orqa kalitdan aka. Qochayman. Iloji bo'lsa. Ha, kalitda ishlamay qopdi bu. Hop mana. Temir metan. Zapaskasi yo'q ekan-a? Yo'q, zapaska yo'q. Hop, nech pul so'rayapsiz? 36 deyapsiz, aka. O'tib berasiz. Beramiz. 3000 atrofida bitami? Yo'q, 3 tepasida gaplashamiz. Shu tepasiga gaplashaveramiz. Qaytdiki mashina? Kimniki? Hakanniki. Hakanniki. Telefon nomerini aytavering. 93lik. Uchlik. 786 786 7886 7886. Dokumentlar joyida, litsenziyalari bor. Shunda kitobga qo'ysa, bugundan ishga chiqa oladi. 100 so'm rasvodi yo'q. Motor, hadavoy, balon ham yo'q otam. Telegram bor nomeringizda? Yo'q, rasvod telefon. Bo'ldi. Qolgan anaqaga chiqamiz faqat. Sog' bo'ling. Qadirdon do'stlar, mana Andijon mashina bozoridan Nexia 2 so'raganlarning iltimosiga binoan bardavoy qizil rangda Nexia 2imiz yili 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qaytlarda aka? Trilloda. 2009 mana. Kaltagi yo'q. Udari qattiq emas-a? Ma, olishgan. Shpakulovka bor-a? Yo'q. Shpakulovkasi yo'qmi? Sepilgan, yengil. Yengil sepilgan. Bo'ldi. Sons gibrid mana, akkumulyator. Akkumulyator yangi, gidravlika, bez konditsioner, gazlari bor. Rasvod qilmaydimi motorga? Motor rasvod qilmaydi. Yog'i ish qanaqa? Ha? Abtoliydimi? Yo'q, nima rasvod. Hop, qada o'ylar aka.
Balonlar normal. O'rtacha holatda balonlar. Kimin? 9. Hop. Turizi 57000 bo'ldi probegimiz. Turizi 57000. Assalomu alaykum. Davo yaxshimisiz? Gazimiz temiri? Temir. Kel qo'y, men o'zim o'tib ko'rib olaman. Mana temir metan. Bol zapaskalari bor. Bor. Mana choklari butun. Kaltagi yo'qmi mashinani? Qattiq kaltagi yo'q. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bizo. Paket qolding, hozir hali doktor yuborlar ham kelyapti. Bering deb. Aka nech pul so'rayapsiz? Naq pulga sotamiz. Pul zarilar ekan-a. Naq pulga 4700 dan o'tib beramiz. To'r atrofida bitadimi? To'r tepasida, to'r yarim pastida bitadi. Mana 24 kunlik ekan-a. Bo'ldi. 4.5000 kami bor mana sizlarga. To'rda tepasiga, to'rga ozmas qo'shilsa berishadi, pul zaril deyshyapti. 2009 457 000 yurgan. Aka nomerni aytib qo'yaring. 9lik 899 9924 9924 qaytdi ki mashina? Qaytadi. Qaytadi. Qayta. Qayta. Qaytiq. Ana nimaydi? Uchqo'rg'on. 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 Xo'p bo'ladi. Telegramlar bor-a nomeringizda? Telegramda. Yo'q telegramda. Qaysi nomer? Bugun telegramda yaxshi qilaman. Bo'ldi, bugun ochib qo'yishadi telegram. Sog' bo'ling.